assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari milliy bom kanaliga xush kelibsiz ayni damda o'z like'larini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying siz tayyor bo'lsangiz biz boshladik Ruben bunyodkor yarim himoyachisi umarali rahmonaliyevga jiddiy qiziqish bildirmoqda ikki ming uchinchi yilda tug'ilgan futbolchi ushbu mavsumda super ligada o'nta o'yinda maydonga tushib beshta gol urdi futbolchining qaldirg'ochlar bilan amaldagi shartnomasi shu yil yakuniga yetadi rubin rahmon aliyevni shu yozdayoq xarid qilmoqchi agar u sotilmasa yil so'ngida jamoadan tekinga ketishi mumkin transfer market portali uni ikki yuz ming yevro baholamoqda voqealar rivojini milliy bom kanali orqali kuzatib boring sog' va salomat bo'ling